Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Makroiqtisodiyotga kirish mavzusi bo'yicha mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Siz bilan bizga yaxshi ma'lumki, iqtisodiyot fani ikki qismdan iborat. Birinchisi mikroiqtisodiyot, ikkinchisi makroiqtisodiyot. Mikroiqtisodiyotdan bizga yaxshi ma'lumki, mikroiqtisodiyot alohida korxona, alohida firma va xo'jalik yurituvchi subyektlar faoliyatini o'rganadi, tadqiq etadi. Shu nuqtai nazardan makroiqtisodiyot fani, demak, bizga o'zining muammolari, o'zini o'rganish obyekti nuqtai nazaridan, demak, biroz yiriklashadi. Makroiqtisodiyot fani boshqacha qilib aytganda, demak, mamlakat iqtisodiyotini bir butunligicha, to'lig'icha o'rganishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi va iqtisodiyotni to'lig'icha, butunligicha o'rganadi, tadqiq etadi. Shu nuqtai nazardan makroiqtisodiyot jamiyat gullab yashnashi uchun davlat nima ishlari qilishi kerakligini belgilab berishni o'z oldiga asosiy maqsad qilib oladi. Jamiyat bu siz va biz, aholi, xo'jalik yurituvchi subyektlari, iqtisodiyot tarmoqlari va boshqa, demak, iqtisodiyotning asosiy, demak, sektorlari, tarmoq va sohalari hisoblanadi. Mana shu, demak, iqtisodiyotni, ya'ni mamlakat iqtisodiyotini bir butunlikda to'la-to'kis rivojlanishini ta'minlash, mamlakat aholisini turmush darajasini farovonligini oshirish makroiqtisodiyot fani oldida turgan asosiy masalalar bo'lib hisoblanadi. O'zini o'rganilish obyekti, o'zining o'rganilish darajasi bo'yicha makroiqtisodiyot fani ikki qismdan tashkil topadi. Birinchisi, demak, pozitiv makroiqtisodiyot, ikkinchisi normativ makroiqtisodiyot hisoblanadi. Pozitiv makroiqtisodiyot bu amalda, ayni davrda, demak, iqtisodiy jarayonlar qanday ketyapti? Ya'ni iqtisodiy o'sish sur'atlari qanday? Ishsizlik darajasi qanday? Inflyatsiya darajasi qanday? Bular, demak, ya'ni amalda real iqtisodiy holat qanday? Bu kabi savollarga, demak, makroiqtisodiyotning pozitiv makroiqtisodiyot qismi javob beradi. Demak, normativ makroiqtisodiyot esa qonuniyat nuqtai nazaridan va iqtisodiy vaziyat barqarorlik kasb etishi uchun aslida iqtisodiy ko'rsatkichlar, iqtisodiy holat qanday bo'lishi kerak degan savolga javob beradi. Ya'ni iqtisodiy o'sish sur'atlari qanchani tashkil etish kerak? Aholini turmush darajasi yuksalish nuqtai nazaridan ishsizlik darajasi qanchasi sur'atdan yuqori bo'lsa, demak, bu xavfli hisoblanadi. Yoki inflyatsiya sur'ati. Inflyatsiya sur'ati qanday bo'lishi kerak va bu, demak, o'sha ko'zlangan maqsadga, ko'zlangan darajaga erishish uchun qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish kerak? Bu kabi savollarga normativ makroiqtisodiyot javob beradi va, demak, iqtisodiy siyosatni chora-tadbirlarini belgilab berishga xizmat qiladi. Shuningdek, demak, makroiqtisodiyot va mikroiqtisodiyot fanini farqlari nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsak, biz mikroiqtisodiyotda nima ishlab chiqarish kerak, qancha ishlab chiqarish kerak, kim uchun ishlab chiqarish kerak degan savollarga javob berar edik. Makroiqtisodiyot fani iqtisodiyotni to'laligicha, butunligicha tadqiq etgani sababli, demak, makroiqtisodiyot fanini oldidagi muammolar ko'lami ham, demak, o'zgaradi, yiriklashadi. Makroiqtisodiyot fanini asosiy masalalardan birinchisi bu, demak, iqtisodiy o'sish masalasi hisoblanadi. Ya'ni birinchi muammomiz bu iqtisodiy o'sish muammosi. Iqtisodiy o'sishni, demak, ta'minlash uchun qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish kerak? Iqtisodiy o'sishning omillari nimalardan iborat? Qanday manbalar hisobiga iqtisodiy o'sish sur'atlarini ta'minlash mumkin? Ayrim mamlakatlar nega yaxshi rivojlangan, ayrim mamlakatlar esa nega sust rivojlangan kabi savollar, demak, shu iqtisodiy o'sish muammosi bilan bog'liq bo'lgan makroiqtisodiyotning birinchi masalasi hisoblanadi. Keyingi masalamiz bu, demak, inflyatsiya darajasi qanday? Ya'ni narxlar darajasi qanday bo'lishi kerak? Qaysi omillar narxlar darajasini barqarorlashtirishga xizmat qilishi kerak? Hamma iqtisodiyot uchun ham, demak, yaxshi ma'lumki, inflyatsiya masalasi bu, demak, barcha iqtisodiyot uchun xos va uni, demak, mutadil sur'atlarni ta'minlash, demak, iqtisodiy siyosatning asosiy maqsadlaridan hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan, demak, narxlar darajasini nima belgilab beradi? Bu makroiqtisodiyotning asosiy masalalaridan biri hisoblanadi. Ishsizlikning sabablari nimalardan iborat? Demak, ishsizlik makroiqtisodiyot fanining asosiy muammolaridan biri sanaladi. Ya'ni ishsizlikni qanday bartaraf etish mumkin? Ishsizlikni kamaytirish uchun, bandlikni ta'minlash uchun qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish zarur? Demak, bu masala makroiqtisodiyot fani o'rganadigan asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Shu bilan birga, davlat budjetini barqarorligini ta'minlash uchun qanday chora-tadbirlarni amalga oshirish kerak? Davlat budjetini barqarorligini ta'minlash masalasi, demak, makroiqtisodiyot fanining asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Shu bilan birga, mamlakat iqtisodiyoti, demak, to'laligicha faoliyat yuritar ekan, hech bir iqtisodiyot, hech bir mamlakat o'z qobig'ida o'zi o'ralib qololmaydi. Shu nuqtai nazardan mamlakat iqtisodiyotini tashqi dunyo bilan bo'ladigan iqtisodiy aloqalari makroiqtisodiyot fanini asosiy masalalardan yana biri hisoblanadi. Ya'ni
mamlakatni tashqi dunyo bilan bo'ladigan iqtisodiy aloqalari, eksport va import orasidagi, demak, mutanosiblikni ta'minlash masalalari makroiqtisodiyot fanining asosiy masalalaridan biri hisoblanadi. Yuqoridagi kabi masalalarga, demak, fanimiz mobaynida javob olamiz, o'rganamiz va tadqiq etamiz. Shu bilan birga tabiiy savol tug'iladi. Xo'p, makroiqtisodiyot fani o'zi qachon shakllandi? Qachon alohida fan sifatida u, demak, vujudga keldi? Mana bu savollarga javob berish uchun biz uning, demak, rivojlanish bosqichlarini o'rganamiz. Makroiqtisodiyot fanini ildizlarini shakllantirgan olimlardan biri, demak, bu François Quesnay hisoblanadi. U 18-asrda Fransiya qiroli saroyida shifokor bo'lib faoliyat yuritgan. U o'z navbatida iqtisodiyotda, ya'ni milliy iqtisodiyotni butunligicha tadqiq etish, ya'ni iqtisodiyotni to'lig'icha tadqiq etishni elementlarini, ya'ni makroiqtisodiyotning elementlarini ilk bor qo'llagan olim hisoblanadi. U mamlakat iqtisodiyotidagi barcha iqtisodiyot ishtirokchilarini 3 guruhga, dehqonlar, yer egalari va hunarmandlar kabi 3 guruhga ajratib, ilk bor, demak, iqtisodiyotni ishtirokchilarini yaxlit shaklda butunligicha o'rganishni, iqtisodiyotni, mamlakat iqtisodiyotini to'lig'icha o'rganishni boshlab bergan va shu orqali makroiqtisodiyot elementlarini ilk bora qo'llagan olim sifatida, demak, iqtisodiy ta'limotlar tarixiga muhrlangan. Shuningdek, undan so'ng ma'lum muddat o'tgandan so'ng, demak, iqtisodchi olim Ragnar Frisch tomonidan makroiqtisodiyot atamasi ilk bor qo'llangan. Ekonometrika fanining asoschilaridan hisoblangan Ragnar Frisch 20-asrda o'zini maqolalarida, ilmiy ishlarida bevosita, demak, makroiqtisodiyot atamasini ilk bor qo'llagan, ishlatgan va shu orqali u makroiqtisodiyot atamasini ilk bor qo'llagan olim sifatida, demak, iqtisodiyot ilm fanidan joy olgan. Makroiqtisodiyot fanini alohida fan sifatida shakllanishi esa bevosita, demak, John Maynard Keynes bilan bog'liq hisoblanadi. Iqtisodchi olim John Maynard Keynes o'zining foiz, ish bilan bandlik va pulning umumiy nazariyasi nomli asarida 1936-yilda, demak, makroiqtisodiyot o'rganadigan masalalarni, makroiqtisodiyot tadqiq etadigan muammolarni chuqur, demak, fundamental asoslab o'zini, demak, mazkur asari orqali makroiqtisodiyot fanini alohida fan sifatida shakllantirdi. Alohida, demak, o'sha makroiqtisodiyot faniga fan sifatida fundament qo'ydi. Makroiqtisodiyot fani iqtisodiy hodisa va jarayonlarni matematik formulalar, funksiyalar va grafiklar orqali o'rganadi. Iqtisodiy jarayonlarni bu yo'sinda tadqiq etish makroiqtisodiy modelni tashkil etadi. Makroiqtisodiy modellar o'ziga ta'sir etuvchi omillar hisobiga ikki guruhga bo'linadi. Bular endogen miqdorlar va egzogen miqdorlar hisoblanadi. Endogen miqdorlar bu, demak, o'sha iqtisodiy hodisa va jarayonlarning ichida, ya'ni makroiqtisodiy modelning ichida ro'y beradigan, ichida o'zgaradigan o'zgaruvchilar hisoblanadi. Egzogen miqdorlar esa, demak, makroiqtisodiy modelning, ya'ni iqtisodiy hodisa va jarayonlarning tashqarisida, ya'ni modeldan tashqarida o'zgaradigan, unga modelga, demak, tashqaridan ta'sir etuvchi o'zgaruvchilar hisoblanadi. Makroiqtisodiy modellar va jarayonlar, demak, ilmiy bilishning umum qabul qilingan uslub va tamoyillarga asoslanadi. Xususan, demak, analiz usuli, sintez usuli, deduksiya usuli, demak, induksiya usuli yoki bo'lmasa boshqa omillar o'zgarmaganda tamoyili yoki bo'lmasa bashoratlash, ekonometrika usullar kabi, demak, ilmiy bilishning umum qabul qilingan usullarga tayanadi. Shu bilan birga makroiqtisodiyot fani boshqa fanlardan, xususan mikroiqtisodiyot fanidan farqli ravishda, demak, ilmiy bilishning agregatlash, ya'ni umumlashtirish kabi umum qabul qilingan usuliga tayanadi. Agregatlash usuli bu iqtisodiy jarayonlarni umumlashtirib to'laligicha, butunligicha o'rganish hisoblanadi. Ya'ni makroiqtisodiyot fani, biz yuqorida aytganimizdek, iqtisodiyotni to'lig'icha tadqiq etganligi sababli, uni tayanch usuli, tayanch, demak, ilmiy bilish usuli bo'lib agregatlash hisoblanadi. Ya'ni iqtisodiyotdagi barcha ko'rsatkichlarni umumlashtirish orqali o'rganish hisoblanadi. Masalan, yalpi ichki mahsulot. Mikroiqtisodiyot fanida, demak, alohida tovar va xizmat o'rganilsa, makroiqtisodiyot fanida barcha tovar va xizmatlar umumlashtirib o'rganiladi. Ya'ni yalpi ichki mahsulot, milliy mahsulot, demak, sof ichki mahsulot va shu kabi, demak, umumlashtirilgan ko'rsatkichlar, demak, o'rganiladi. Buni o'rganish uchun esa, demak, agregatlash kabi, demak, ilmiy bilish usulidan keng foydalaniladi. Shu bilan birga agregatlashni, demak, bir qancha usullari, bir qancha, demak, misollarni keltirish mumkin. Xususan, makroiqtisodiyot fanida iqtisodiyotni ishtirokchilarini ham umumlashtirib o'rganiladi. Va ularning birinchisi, demak, bu uy xo'jaliklari hisoblanadi.
Mikroiqtisodiyot fanida alohida iste'molchi, alohida ishlab chiqaruvchi tadqiq etilsa, makroiqtisodiyot fanida demak ular umumlashtirib o'rganiladi. Mamlakatdagi barcha aholi yoki barcha iste'molchilar umumlashtirilib, demak uy xo'jaliklari deb nomlanadi. Uy xo'jaliklarini demak iqtisodiy tilda oila yoki demak o'sha aholi kategoriyasiga sinonim sifatida ishlatish mumkin. Bu demak iste'mol sektori hisoblanadi. Keyingisi bu demak makroiqtisodiyotda barcha ishlab chiqaruvchilarni umumlashtirib, birlashtirib, demak firmalar deb nomlaydi. Demak, bu ham demak barcha firmalarni umumlashtirish, agregatlash orqali vujudga keladigan kategoriya hisoblanadi. Keyingisi, demak barcha ishlab chiqaruvchilar va barcha iste'molchilarni, ya'ni uy xo'jaliklari va firmalarni demak o'zaro demak barqaror faoliyat yuritishini ta'minlash uchun demak davlat alohida demak iqtisodiy, makroiqtisodiy subyekt sifatida maydonga chiqadi. O'z navbatida davlat ham iste'molchi, ham ishlab chiqaruvchi. Shu bilan birga iqtisodiyotni tartibga soluvchi iqtisodiy agent sifatida ishtirok etadi. Keyingi demak makroiqtisodiy subyekt bu chet el sektori hisoblanadi. Yuqorida aytganimizdek, davlat demak o'z qobig'ida o'ralib rivojlana olmaydi. Doimo demak tashqi dunyo bilan hamohanglikda, boshqa mamlakatlar bilan iqtisodiy aloqalarni rivojlantirish orqali demak rivojlanib boradi, aloqada bo'ladi. Shu nuqtai nazardan chet el sektori bu keyingi iqtisodiy agentimiz, keyingi demak iqtisodiy subyektimiz hisoblanadi. Shuningdek, makroiqtisodiyot fanida bozorlar ham umumlashtirib o'rganiladi. Masalan, mikroiqtisodiyot fanida go'sht bozori yoki demak alohida demak o'sha qaysidir tovar bozori alohida o'rganilgan bo'lsa, makroiqtisodiyot fanida demak bozorlar ham umumlashtirib o'rganiladi. Jumladan, demak barcha tovar va xizmatlar umumlashtirib, tovarlar va xizmatlar bozorini tashkil etadi. Barcha demak o'sha moliyaviy pul munosabatlari bilan bo'ladigan moliyaviy oqimlar birlashtirilib, moliyaviy bozorni tashkil etadi. Va shuningdek, demak barcha o'sha ishlab chiqarish omillari, yer, kapital, mehnat kabi demak o'sha iqtisodiy resurslarni demak umumlashtirib, resurslar bozorini tashkil etadi. Shuningdek, demak bevosita barcha o'sha xorijiy valyutalar bilan bo'ladigan, ya'ni milliy valyutani boshqa xorijiy valyutalar bilan bo'ladigan munosabatlarini demak umumlashtirib, valyuta bozorini tashkil etadi. Ko'ryapmizki, umuman makroiqtisodiyot fani, demak iqtisodiyot subyektlarini ham 4 guruhga 4ta makroiqtisodiy subyektga ajratsa, umumlashtirsa, demak o'z navbatida demak makroiqtisodiy bozorlarni ham, ya'ni barcha iqtisodiy bozorlarni ham 4 guruhdagi makroiqtisodiy bozorlarga umumlashtiradi. Makroiqtisodiyot subyektlari va makroiqtisodiy bozorlar o'z navbatida demak muayyan aloqadorlikda bo'lib, demak iqtisodiyot faoliyat yuritishini aylanmas zanjirini tashkil etadi. Bularni demak quyida ko'rib turibsizki, demak bular mahsulotlar, xarajatlar va daromadlarning doiraviy aylanish modelini tashkil etadi. Buni quyidagicha izohlash mumkin. Jumladan, uy xo'jaliklari, ya'ni oila yoki shu aholi o'zini demak o'sha tadbirkorlik qobiliyati, o'zining mehnati, o'zini demak o'sha ishchi kuchi qobiliyati kabi iqtisodiy resurslarini firmalarga yetkazib beradi. Ko'ryapmizki, mana uy xo'jaliklari firmalarga demak ishlab chiqarish omillarini, ya'ni resurslarini yetkazib beradi. Dastavval bu resurslar bozoriga va resurslar bozori orqali firmalarga yetib keladi. Firmalar o'z navbatida ishlab chiqarish omillarini, ya'ni resurslardan foydalanib, o'z navbatida tovar va xizmatlar ishlab chiqaradi va tovar va xizmatlar bozorga yetkazib, buni tovar va xizmatlarni, demak, aholi, ya'ni uy xo'jaliklari xarid qiladi. Ko'ryapmizki, bir tomonda, demak, uy xo'jaliklari firmalarga demak, iqtisodiy resurslarni yetkazib bermoqda, firmalar esa uy xo'jaliklariga tovar va xizmatlarni yetkazib bermoqda. Buni teskari tadqiq etadigan bo'lsak, firmalar resurslar bozoridan, uy xo'jaliklaridan resurslarni sotib olganligi uchun ularga ish haqqi, foiz va renta ko'rinishida demak, daromad beradi. Uy xo'jaliklari tovar va xizmatlar bozoridan bevosita o'sha tovar va xizmatlarni sotib olganligi uchun demak, to'lov amalga oshiradi va firmalarga demak, to'lov to'laydi. Tovar va xizmatlar bozorida, demak, tovar va xizmatlarni sotib olish uchun uy xo'jaliklari xarajat qilsa, buni evaziga firmalar daromad oladi. Firmalar resurslar bozoriga, demak, resurslarni sotib olishni xarajat qilsa, uy xo'jaliklari o'z navbatida resurslarni firmalarga yetkazib, ya'ni resurslar bozoriga yetkazib berganligi uchun bundan daromad oladi. Ko'ryapmizki, bir tomonda daromad oqimi, bir tomonda xarajat oqimi. Shu bilan birga, bir tomonda, demak, tovar va xizmatlar oqimi vujudga kelmoqda. Shu nuqtai nazardan, demak, iqtisodiyotda doimo, demak, tovar va xizmatlar, daromadlar va xarajatlar doiraviy ravishda aylanib boradi va iqtisodiyot faoliyat yuritishining asosiy mezoni bo'lib xizmat qiladi. Ushbu misolimizni davlat ishtiroki bo'lmagan va tashqi dunyo bilan aloqasi bo'lmagan, ya'ni yopiq iqtisodiyotdagi
iqtisodiyot sharoitida yana oddiy misolda ko'rib o'tdik. Agar demak iqtisodiyotda davlat sektori ham aralashuvi bo'lsa, moliya bozori demak muayyan darajada mavjud bo'lsa, hamda iqtisodiyot ochiq bo'lsa, ya'ni tashqi dunyo mavjud bo'ladigan bo'lsa, ushbu doiraviy aylanish modeli yanada demak murakkabroq ko'rinish kasb etadi. Ko'rib turibsizki, demak chet el sektori, davlat, uy xo'jaligi firmalari, ya'ni 4 tala makroiqtisodiy agent mavjud bo'lgan va tovar va xizmatlar bozori ham, moliya bozori ham, resurslar bozori ham mavjud bo'lgan iqtisodiyotda, demak doiraviy aylanish model ancha murakkab ko'rinish kasb etadi. Xususan bu yerda uy xo'jaliklarining iste'mol xarajatlari, davlat xarajatlari, firmalarning investitsion xarajatlari va chet el sektori xarajatlari, ya'ni eksport va import o'rtasidagi farq, sof eksport kabi demak munosabatlar vujudga kelmoqda. O'z navbatida bu ko'ryapmizki, mamlakat iqtisodiyotida hech bir oqim, hech bir demak o'sha mamlakat iqtisodiyotidan tashqariga chiqib ketmaydi va bir so'mlik daromad doimo bir so'mlik xarajatga teng bo'ladi. Biz ushbu doiraviy aylanish modeldan quyidagicha xulosa olishimiz mumkin. Mamlakat iqtisodiyotidagi demak daromadlar va xarajatlar o'zaro teng bo'ladi. Bu makroiqtisodiyotda makroiqtisodiy ayniyatni tashkil etadi. Makroiqtisodiy ayniyat degani demak o'sha iqtisodiy ko'rsatkichlar orasida tenglik hisoblanadi. Ya'ni ko'ryapmizki, ushbu modeldan daromadlar va xarajatlar o'zaro teng. Ya'ni daromadlar va xarajatlar tengligi bu demak iqtisodiy modelning asosini tashkil etadi. Shu bilan birga ikkinchi xulosa bu demak ushbu modeldan kelib chiqadigan mamlakat iqtisodiyotida vujudga kelgan investitsiyalar mamlakat iqtisodiyotida vujudga kelgan jamg'armalarga teng bo'ladi. Ya'ni investitsiyalar jamg'armalarga teng bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, demak, daromadlar va xarajatlar tengligi, investitsiyalar va jamg'armalar tengligi makroiqtisodiyotda, demak, tovarlar va xizmatlar, daromadlar va xarajatlar doiraviy aylanish modelini, demak, negizini, xulosasini tashkil etadi. Makroiqtisodiyotda barcha jarayonlar, barcha iqtisodiy ko'rsatkichlar o'zaro bog'liq bo'lib, demak, bu makroiqtisodiyotni sabab-oqibat bog'liqligida o'rganishni, tadqiq etishni taqozo etadi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz bo'yicha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.